So'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda qanday yangilik paydo bo'lmasin, uning tagida turli munozarali bahslar, fikrlar, tortishuvlar yozilganiga guvoh bo'lyapmiz. Bu fuqarolarimizning faollashib borayotganini ko'rsatadi albatta. Lekin ming afsuski ular orasida oxirgi paytda haqoratli so'zlar, tuhmatli gaplar, so'kinishlar, obro'sizlantiruvchi fikrlar keskin ko'payib bormoqda. Bunday izohlar o'z navbatida har bir fuqaroga salbiy ta'sir ko'rsatib, yolg'on ma'lumotlar shakllanib, odamlarimiz orasida turli mishmishlar paydo bo'lmoqda. Eng yomoni, ularning aksariyati bir guruh fake, ya'ni soxta akkauntlar tomonidan uyushtirilayotgani achinarli holat. Ko'pchilik sadaqa so'ragan, gadoychilikni kasb qilib olgan, o'zi sog'lom bo'lsa ham deyishadi, to'g'rimi? U kasb qilib olmagan bu narsani. Bu kasb oldindan bor edi. Gayishniklar bor. Ularda sadaqa so'rash boshqacharoq-da. Birinchi test beradi, keyin sadaqa so'raydi. Men yumurmoqchi edim, hurmatli sudya. Moskvada bu yumurni yaxshi qabul qilishadi deb o'ylab, bizni ham shunaqa deb o'ylab chiqargan edim. Bu narsa noto'g'riligini bilganimdan keyin, o'sha tushuntirib berishgandan keyincha, men o'zimni ham hozir ham vijdonim qiynalyapti. Hozir yonimdagi bo'lgan xodimlarning ko'ziga qarayapman, hurmatli sudya. O'zi bilib bir kun bo'lmasa yo'l harakat xavfsizligida bir kun bo'lmay qolishni tushunib qolmayman. Men juda ham pushaymonman. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-moddasiga binoan haqorat qilish, ya'ni shaxsning sha'ni va qadr-qimmatini qasddan kamsitish bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravaridan 40 baravarigacha miqdorda jarima solishiga sabab bo'ladi. Shuningdek, 202-moddasi prim 2 yolg'on axborot tarqatish shaxsning qadr-qimmati kamsitilishiga yoki uning obro'sizlantirilishiga olib keladigan yolg'on axborotni tarqatish, shu jumladan ommaviy axborot vositalarida, telekommunikatsiya tarmoqlarida yoki internet jahon axborot tarmog'ida tarqatish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Jamoat tartibiga yoki xavfsizligiga tahdid soluvchi yolg'on axborotni tarqatish, shu jumladan ommaviy axborot vositalarida telekommunikatsiya tarmoqlarida yoki internet jahon axborot tarmog'ida tarqatish bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. 202-2 moddasining 1-qismigacha 50 baravar jarima jazosi. So'z erkinligi bu avvalo qonunga amal qilish, aytilgan har bir so'zga javob bera olish mas'uliyatidir. Yurakdan ichimdan afsusdaman bu narsada. Men o'zimni keyingi podkastlarimda ham bu narsani gapirib chiqdim, hurmatli sudya, afsusdaligim bilan. Bir so'z bilan aytganda, bundan buyon har bir ommaviy axborot vositalari, blogerlar, ijtimoiy tarmoqlar va mobil messenjerlardagi guruhlar moderatorlari nafaqat o'zlari yozgan ma'lumotlarni yuqoridagi talabga rioya qilishlari kerak, balki belgilangan qonun asosida ular ostidagi fuqarolar fake akkauntlar tomonidan yozilayotgan ichki ishlar organlari xodimlarini haqoratlovchi, qolaversa, axborot xavfsizligiga tahdid soluvchi buzg'unchi sharhlar, haqoratli so'zlar, tahqirlashlar, yolg'on izohlar uchun ham qonunda belgilangan tartib asosida javobgar bo'lishlarini eslatib o'tamiz. Hurmatli yurtdoshlar, barchangizni mamlakatimizda so'z va fikr erkinligi qonun ustuvorligini ta'minlash uchun axborot sohasida bo'layotgan turli nosog'lom jarayonlarga qarshi birlashib harakat qilishga chaqirib qolamiz.